Assalomu alaykum. Bugungi din hayotdir deb nomlangan Telegram kanalimiz uchun olinayotgan rolikni Valent akveduki yonida olyapmiz. Buni sabablaridan bittasi bugungi mavzumiz. Bugungi mavzumiz bu sinergiya mavzusi. Sinergiya nima bu? Sinergiya bu ikki bir-biri bilan bog'liq hisoblanmagan narsalarning o'zaro bog'lanishi va bir-birini kuchaytirish. Endi bu qo'pol aytilganda. Bunday qilib aytganda, ikkita odam kelib bir-biriga yordam berib bir ishni qilsa, bu o'sha yerda bir sinergiya hodisasini ko'ramiz. Chunki ikki kishining ishi baribir bir kishining ishidan nisbatan ancha yaxshi va osonroq kechishi mumkin. Mana bu akvedukka e'tibor qiling. Bu akveduk qurilganiga 16 asrdan oshgan. Mana men hozir bir ustunda tepasidagi haligi ushlab turgich joyida o'tiribman. Buni ham qaycha asrdan kelganini Alloh biladi. Bu atrofda bunaqa narsalar juda ham ko'p. Chunki Konstantinopol bu yerdagi shahar Konstantinopol nomini 4-asrda olishdan oldin ham bu yerda greklarning koloniyasi bo'lgan. Vizantiya yoki Vizantiy, ular bu yerda ko'p narsalarni qurishga ulgurishgan. O'shalarni o'rniga mana shu Konstantinopol shahri yuzaga kelgan. Mana bu Valent akvedukning bir ajoyib bir xususiyati bor. Agar yaxshi kuzatsangiz, har bir arka qandaydir bir ustalar tomonidan yoki ustalar shirkati tomonidan amalga oshirilganini ko'rasiz. Ya'ni bu akvedukni qurishda juda ham ko'p odam qatnashgan va ular umumiy o'sha plan bo'yicha harakat qilib shu deyarli 1 kilometrga yaqin bo'lgan mana shu vodoprovodni o'rnini bosadigan suv ta'minlashni 1 yilga qolmay bitirishgan. Bu juda ham ko'pchilik odamning birga kelishib ishlashining oqibatidir. Bu yerda ko'pchilik ishlaganini va har xil ustalar ishlaganini mana shu g'isht terishlaridan ham kuzatib olishingiz mumkin. Har bir arka o'ziga xos ravishda, albatta hajmlari o'sha haliglar to'g'ri qilingan, ammo o'sha g'isht terishlarida ko'rishingiz mumkin, hammasi har xil. Xuddi shunaqa o'sha din masalasida ham albatta sinergiya juda ham kerak. Yahudiylar, xristianlar va musulmonlar o'zaro hozircha biron narsalar qilayotgani yo'q. U masalan o'sha bor deb turib aytiladigan dialog yoki o'zaro bir-biri bilan munosabatlar shunchaki yuzaki, bir-birini go'shini yeb qo'ymaslik uchun qilinayotgan xatti harakatlar, qandaydir bir siyosiy joylari bor va boshqa. Biz esa bir-biriga ochish, ya'ni har bir din mutaxassislari o'sha dindagi bor narsani ochib berishi va o'rtaga tashlashini, muhokamaga tashlashini istardik. Ana o'shanda o'zaro vahiylar birlashtirilardi va o'sha dindagi bor narsalar muhokama qilinishi mumkin bo'lardi. Albatta bu narsaga agar faqat biz oldin ham aytgandik, din masalasi hayot masalasi bo'lgani uchun bu masalaga faqat dindan chiqqan mutaxassislarnigina jalb etmay, unga o'sha siyosatchilarni ham, yozuvchilar, har xil san'atkorlar, xullas kalom dinda biron narsani bilishi mumkin bo'lgan yoki dinda biron narsalarni ochishga yordam beradigan har qanday odamni jalb qilish mumkin. Albatta bu yerda ko'pchilik bilan qaraladigan narsalarda biron bir yo'nalish albatta bo'lishi kerak. Bu yo'nalishni oti bir Allohga ishonishga, ya'ni bir Allohga hech kimni sherik qilmasdan, bir-birimizdan ustun ko'rmasdan harakatlanadigan narsalar, bular aytib qo'yilgan bu maqsadlar. Ya'ni insonlar birga ishlashni o'rganmoqi lozim. Bu yerda qanchalik insonlar birga o'sha narsalarni amalga oshirar ekan, shunchalik yo'limiz ochilaveradi va biz shunchalik yuqori saviyaga ko'tarilamiz va Allohimiz bilan bo'lgan munosabatlarni juda ham yaxshilab qolishimiz mumkin. Alloh rozi bo'lsin bizning suhbatimizdan. Bizning suhbatlarimiz yana
Xudo xohlasa davom etadi. Albatta yaqinda Turkiyadan ham qaytishga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Shuning uchun bunday roliklarni deb qila olmaymiz. Hozircha mana shunday bir tarixiy joyda bo'lganimiz uchun mana shu roliklarni olyapmiz. Alloh qilayotgan ishimizdan rozi bo'lsin. Yanagi suhbatlarimizda sizlarni kutib qolaman.